Dasturimiz davom etadi. Nozina, bir ma'lumotga e'tibor bering. Mamlakatimizda 2021-yilning birinchi yarmida oilaviy ajrimlar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan 34%ga ortgan ekan. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Aynan oilaviy ajrimlarga nima sabab bo'lyapti? Bilasiz, Azamat, bu borada fikrlar, sabablar turlicha bo'lishi mumkin va har kimning o'z fikri bor. Kimdir moddiyatni, kimdir esa oilaviy muhitni, boshqa birov tomonlar esa dunyo qarashdagi nomutanosiblikni sabab deb biladi. To'g'ri aytasiz, fikrlar har xil, xulosalar esa turlicha. Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova ayni mavzuda so'rovnoma o'tkazdi. Men katta bo'lganimda kelin bo'laman. Bu qizalog'imizning so'zlari siz uchun erish tuyulmasligi tabiiy, chunki hammamiz ham bolaligimizdan ana shunday shirin orzular bilan katta bo'lganmiz. Hatto kichkina bolakaylar ham meni qachon uylantirasiz deya ota-onasini xoljoniga qo'ymasligiga ko'p guvoh bo'lganmiz. Balki ular shahzoda va malika obraziga kirish uchun shunchalik shoshishar. Balki bu kabi ajrimlarning soni ko'payib ketayotganiga ham bolalarning, yoshlarning hayot faqat shahzoda malika obrazidan iborat deya o'ylashlari sabab bo'layotgandir. Sizningcha bugungi ajrimlik nima sabab bo'ladi? Albatta yoshlar-da, bir-birimdan kelisha olmaydi. Juda ham hashamga berilib ketgan biz. Endi yangi o'yga borgandan keyin kelin ham o'sha o'yga ko'nikishga harakat qilish kerak, qilishmaydi. Dinni yaxshi tushunmagandan bo'ladi-da sabab. Keyin ota-onasini tarbiyasidan. Hammada har xil voqea bo'ladi, har xil sabab bo'ladi. Ko'proq bersa bir odamlar tez ajralib ketadi deb o'ylayman. Yo'q, bir-birini bilish kerak. Hozirgilar uylanib ketyapti, birinchi ko'rganda chiroyli bo'lsa bo'ldi, o'rangan bo'lsa bo'ldi. Turli xil insonlar, turfa taqdiri va fikrlar. Shu sabab ham ajrimlarga asl sabab nima ekanini topish imkonsiz. Chunki bu hayotda har kimning o'z haqiqati bor. Ammo ming afsuski, ana shunday kattalarning tanlovi sabab bugun minglab bolalar yetim bo'lib qolmoqda. Ajrimingizga nima sabab bo'lyapti? Ajrimimizga shu faqat oiladagi xiyonatdi. Xo'jayinim menga xiyonat qilishi. Sevib turmush qurganmiz, qo'shnim bo'lganlar. Keyin turmush qurganmiz. Turmushimizdan keyin bir yil o'tgandan keyin xiyonatini bilib qolganman. Baribir yashadim, bitta bolam yetim bo'lmasin deb. 14 yil bo'lgan bo'lsa, turmush qurganimizga 3 yildan beri yashamaymiz. Xiyonat ustida ko'p ushaganman, telefon orqali ham ushaganman, internetlarda. Keyin o'zimni yotog'imda 4 marta ushaganman. U qizni himoya qilib, meni urib ketgan. Keyin men nevrohirurgiya bolnitsada yotganman, boshimdan dars ketgan. 3ta farzandim bor, 2 o'g'il, 1 qiz. Bolalarim ham otasiga mehri yo'q. Joriy yilning dastlabki 6 oyida hududlar kesimida eng ko'p ajrimlar Toshkent shahri, Farg'ona va Samarqand shaharlarida kuzatilgan. Birgina Toshkent shahrining o'zida 2830 ta oila buzildi. Poytaxt tumanlari kesimida oladigan bo'lsak, Yashnobod tumanida yuqori ko'rsatkich qayd etilgan. O'tgan yilgi karantin vaqtida sud idoralarida arizalar ko'rib chiqilmagan sababli bu yilgi bizda 199 tagi ajrimimiz oshib ketdi Yashnobod tumanida. Ko'proq bizda o'zaro kelishmovchiliklar, uzoq muddat birga yashamasliklar, migratsiya hamda yoshlarimizni ko'proq internetga kirganda masalan xiyonat bo'lib qolayotganligi sababli ham ko'p bo'ldi. Lekin biz iloji boricha ajrim yoqasidagi oilalarni yarashtirishga harakat qilamiz. Bitta oila mustahkamlash komissiyamiz bor har bitta mahallada. Shu asosda bizda hozir ajrim yoqasida turgan 250 ta fuqaromizni yarashtirib qo'ydik. Lekin shu 398 ta fuqarolarimiz ajrim bo'ldi. Eng qizig'i oldindan nikohdan o'tib qo'yib, keyin tug'ilgan kelishmovchiliklar sabab birga yashashga ulgurmay turib ajrashish payida yurgan yoshlar ham uchrab turibdi. To'g'ri, mahallalarda yarashtiruv komissiyalari ishlayapti, biroq ba'zi hollarda dars ketib bo'lgan munosabatni qayta tiklash imkonsiz. 2020 yilda ajrimlar soni bizda nisbatan ancha kam bo'ldi. 23 ta oila ajrimga murojaat qilgan bo'lsa, biz shulardan bir 4 ta ajrimni biz xulosasini berganmiz. 2021 yilning 1 yarim yilligida bizning mahallamizga kelib tushgan murojaatlarni sonlar hisobida hisoblaydigan bo'lsak, 10 ta murojaat hozir bizda mavjud. Shulardan 6 tasini biz mukammal o'rganib chiqdik, oilalariga chiqdik, ularning oila sharoitlarini o'rgandik. Shunaqa oilalar borki, ko'p yillardan beri birga yashamaydi. Yoshlari ancha katta bo'lib qolgan, bir-biriga to'g'ri kelmaslik holatlari. Yana sabablardan bittasi bu yosh oilani hayotiga
qaynata qaynanan aralashuvlari ham ularni ham bir misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Biz odatda ajrimlar haqida gap ketganida yosh oilalarni nazarda tutamiz. Biroq mutaxassislarning fikricha tajribali, bir necha 10 yillar birga yashagan er-xotinlar orasida ham ajrimlar ko'p kuzatilmoqda. Qog'ozda raqamlar bir nechtagina kataklardan iborat, ammo hayotda minglab oila, insonlar taqdirini o'z ichiga oladi. Afsuski, ana shunday notinch yoxud yolg'iz ota yoki ona qo'lida katta bo'lgan bolalarning ruhiy shikast olishi kattalarni o'ylantirmaydi. Bu esa keyingi ajrimlarga poydevor bo'lishi mumkin. Shunday ekan, shunchaki turmush emas, balki baxt qasrini qurganlar soni ko'paysin. Nargiza Bobojonova, Nodir Xolmatov, Yoshlar.